Mohinur opamdan to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum opa. Yaxshimisiz opa, charchamasdan. Bugungi kunda narxlarni bilgani keldik. Qanchalik rostmi, yolg'onmi narxlar tushdimi, shu haqida bilgani keldik. Birinchi o'rinda biz narxlarni ko'rsatib o'tsak. 70% to'laysiz. Aha, ne? 18% Bugungi kunda narxlar tushdimi? YouTube'da portlatishyapti. Aksiyamiz davom etyapti ekanda. Bularga yana boshlandi. Endi yengil mashinalarga tugal yo'q, mustaqillikka yetib olish ustunmi? Xudo xolasa. 60% 20%, 50% protsentli, 40% ham protsentli. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon Ayz obunachilar, avtosalonga yetib keldik. Sizlarga bugun qanchalik haqiqat narxlar tushdi yoki tushmadi degan savollaringizga hozir javob berishga harakat qilamiz. Oradan doğru avtosalondagi xodimlardan intervyu olishga harakat qilamiz. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Juda ham shov-shu bo'lyapti. Oshdi, tushdi degan narxlar shov-shu bo'lishga ulgurdi. Xudo xolasa shuni qanday haqiqatligini, qanchalik haqiqatligini bilishga keldik do'stlar. Videomizni boshladik. Yetib keldik. Blazer avtomashinasi, Cobalt avtomashinasi, Nexus 3 avtomashinasi, u yoqda Damazlar avtomashinalari bor. Birin-ketin narxlarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Bugunda xudo xolasa qanaqa skidkalar bo'lyapti, qanaqa aksiyalar bo'lyapti va eng asosiysi narxlar tushdimi degan savollaringizga javob berishga harakat qilamiz do'stlar. Ichkarida Mohinur opam bor. Shu opamizdan to'g'ridan-to'g'ri intervyu olishga harakat qilamiz. Avvalo birinchi o'rinda, xo'p, birinchi o'rinda narxlarni ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Mana ichkarida bir qancha mashinalar bor. Bu yerda mana Mohinur opam. Mohinur opamdan to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum opa. Yaxshimisiz opa, charchamasdan. Bugungi kunda narxlarni bilgani keldik. Qanchalik rostmi, yolg'onmi narxlar tushdimi, shu haqida bilgani keldik. Birinchi o'rinda biz narxlarni ko'rsatib o'tsak. Mana do'stlar, Malibu avtomashinamiz birinchi o'rinda. Malibu. Xo'p, 4-chi pozitsiyasimi bu? Yo'q, 311 millionligimiz. Ha, 311 millionligi. Hammasi turbo chiqadi, faqat o'sha Malibu'ning turlari birinchi 1.5 motorligi, 2.2 motorligi. Bu 2 motorligi? Navoratlarda farqi bor, xolos. Turbo motor. Turbo motor 311 millionligi. 311 millionligi. Va 1.5 millionli motorlichi. 1.5 motorligi 278. 278 milyon. Mana do'stlar, orqa tomondan ko'rinishlari mana turbo shildiklarimiz, ushbu avtomashinamiz. Aksiyalarimiz qanaqa bo'lyapti bunga? Aksiyalarimiz hozir bunga 70% to'laysiz. Aha, ne? Qolgani 18 oyga 5%. 18 oyga 5%. Hali aksiyamiz davom etyapti ekanda. Bularga yana boshlandi. Endi yengil mashinalarga tugagan 15 avgustdan. Ha, ya'ni Damazlarga tugagan. Damaz bo'lgan emas, Nexus 3. Avtomat tarafı Cobalt, Gentra, ularga tugagan. Endi mana mustaqillikka yetib olish kutilmoqda. Xudo xolasa, yangi yangilik. Bu avtomashinamiz ota ismidan chiqib qoldi, to'g'rirog'i. Tracker avtomashinamiz. Rangida farq qilinmaydi. Shunaqa. Rol o'ynamaydi, yo'q. Bir xil narsa. Avtomat tarafdan 222 million bo'lyapti. 222 million bu 100% to'lov qilib olib ketishlari mumkin. 100% to'lov qilib olib ketishlik imkoniyati yo'q. Bunga aksiya yo'q. Yo'q. Aksiya yo'q ekan. Ha, aksiya bormi? Ha, bularga ham xuddi shunaqa. 60% dan 40% gacha, 60% 20%, 50% protsentli, 40% ham protsentli. 40% ham protsentli. Grupamiz bor. Aha. Grupani Farg'ona avtomarkaz qilishsa chiqadi. Bu hamma kelayotgan yangiliklar, ma'lumotlarimizni har kuni misol uchun hozir kundan misol qanaqa yangilik bo'lsa, siz orqali bot orqali bilish mumkin, kanal orqali. Mana do'stlar, ekranga yozib qo'ydim. Bemalol mana burchakda bemalol kirishlaring mumkin. Farg'ona avtosalonni kanaliga, Telegram kanaliga. Xo'p, navbatdagisi bunisi 2-chi pozitsiya? Yo'q, bu ham bir xil. Ha, bu ham bir xil, rangida farq bor. Trekkerda 1-chi pozitsiya bo'ladi, mexanika, 2-chi pozitsiya avtomat korobka bo'ladi. Farqi mexanika bilan avtomat farqi o'sha devadagi shoxida, sakatsika balonlarida, yonadigan diodlari, svetodiodlari bularda. Shunaqami? Aha, bokovoylarida. Ruchkalar nikel.
Shunda farqli. Razinsadagi farq bor. Mhm. Tushunarli. Xo'p, navbatdagisi bir xil. Hammasi avtomat hozircha, mexanikalarimiz yo'q. Kobultchi. Kobultlarimiz ular avtomat Kobultlarimiz bu Nexiuchlar yo'q, Kobult bu yerda yo'q ekan, tashqarida bor ekan. Demoqchi edim. Klientlarimizniki, kelgan mijozlarimizga ular olib ketishadi bugun. Mhm. Ular avtomat korobkasi 115 million. Aha. Mexanikasi 95 million. 95 million. Nechi kunda chiqadi? Xo'p, avtomatiga uzog'i 1 oy beryapmiz chiqish muddatini shartnomada. Shu 1 oy 15 kun 20 kunda yetkazib beryapmiz. Avtomat mexanikasiga uzog'i 2 oy beryapmiz. Aha. Malibu'gachi. Malibularimiz svobodniy 100% to'lov amalga oshirib chiqishi mumkin. Tracker. Trekerlar ham xuddi shunaqa. Nexiuch 106 ml avtomat korobkamizdan xuddi shunaqa svobodniy. Svobodniy. Aha. Avtomati bunisi 100 qancha dedingiz? 6 millionligi. 4-chi pozitsiyasi. Aha. 4-chi pozitsiyasi. Bunisi farqlarimiz. Bu 2-chi pozitsiyamiz. 2-chi pozitsiyasi qana bo'lyapti narxi? Narxlar 87 million bo'lyapti. 87 million 320 000 bo'lyapti. Bular uzoqqa 1 oy beryapmiz. Bular ham shu 1 oycha 15-20 kunda kelyapti. Bulara Spark'ımız avtomat korobkası 92.821.000. Bularım svobodniy 100% to'lov amalga oshirib chiqishlaymiz. Bularga aksiya yo'qmi? Hozircha bularga aksiya yo'q. Faqat svobodniy bu polisi kutilmoqda, chunki mana mustaqillikka albatta bu polisi. Yana bir ikkita savollarim bor, opa. Bugungi kunda narxlar tushdimi? YouTube'da portlatishyapti. Narxlar tushdi deb. Shu fake'mi, fake basmi? Shuni to'liqroq ma'lumotini bersak. Hozircha bizda aniq ma'lumot yo'q. Uzoqda motorsdan biz rasmiy xabar kelishguncha fuqarolarimizni kutib turishini iltimos qilamiz. Biz albatta o'zimiz guruhlarimizda internetdan albatta reklama bo'ladi bu narsa. Uzoqda bizda aniq ma'lumot yo'q. Bir ikki kundan aniq ma'lumot bo'lib qolishi mumkin, xudo xolasa. Qo'limizdan kelgancha ma'lumotlar berishga harakat qildik do'stlar. Imkoni boricha sizlarga o'sha fegmi, fegbasmi deb erta kunda kelib, avtosalon ochilishi bilan sizlarga ma'lumot berishga harakat qildim. Xudo xolasa yoqadi degan umiddaman, yoqsa bitta like bosib qo'yasizlar do'stlar. Sog' bo'lasizlar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Ha, aytmoqchi, Damas avtomashinamiz narxi qanaqa bo'lyapti? 78 million 280 ming bo'lyapti. Hozirda 6 oy muddatda chiqayotgan mashinamiz, hozir 2 oyga o'tdi. 2 oyda yetkazib beryapmiz. 2 oydan ham kelib olish ham mumkin. Damas van. Damas vanlarimiz ularga 6 oy berilyapti. Uzog'i 5 oy turayda kelib qoladi. Vanlarimiz 75 ming 928 ming. Uzunroq labolarimizchi? Labolarimiz 79 million 198 ming bo'lyapti. Ular ham xuddi shunaqa chiqish muddati. Bir xil nima uzunligida chiqyapti o'zi, katta razmerda. Bir xil. O'zi eski razmer o'zi tugatildi. Do'stlar, narxlarni batafsil ko'rsatishga harakat qildik. Xudo xolasa yoqadi degan umiddaman. Bizni kuzatib boring. Xudo xolasa yana yangiliklar ko'proq bo'ladi degan umiddamiz. Xudo xolasa, sog' bo'linglar.